Assalomu alaykum. Biz bugun 23-shaklsizmiz. Biz 23-shaklni yechib olsak, mana bu 23-shakl. Bu ham oson. Faqat chambarlardan foydalanib chizish. Yangi tosh to'p. Front plane. Chambar, ikki chambar. Bir tal siziq. Ya'ni uzuk siziq. Va yana ikki chambar. Keyin bu yoqda cho'ng chambar. Ya'ni biz bundan lapasak bo'ldi. Bundan xato bo'lgan bo'ldi. O'zini tanlab o'chirib turib, qaytadan tanlab tamam. İkincisi tamam. Endi bitirmasak bo'ldi. Bitir. Asterix'i 64 ko'paytirilgan 2 bo'lsa 34 bo'lsa 64 ko'paytirilgan 2 va shu o'xshash 64 ko'paytirilgan 2 bu 20 bu 28 tamam. Keyin bu o'rtadagi egizlik bor. Egizlik bo'lsa 75 tamam. Xato qilibdi. 128 emas 64 tamam. Keyin qaychida ikki tarafdagi chiziqni kessak bo'ldi. Mana bu shakl intayin oson. Faqat shu ishlatishni nim quroldan ishlatishni tez holatda ishlatishni bilsak bo'ldi. Inshaalloh keyingi soat darsda 24-shaklsizmiz.